bola mo'ykada ishlaydi. Basharasi bunday kir latta bilan chiqib keladi. Nuqul bola mo'ykada bo'ladi, qiz inamarkada kirib keladi. Bir-birini yaxshi ko'rib qoladi-ki, qizni dadasi bermayman, yo'qol yalangoyoq deydi. Qizni dadasi nuqul mafiya bo'ladi, bilasizlar? Biror marta uydan topmaysiz u odamni. Ana qurilish tugallanmagan domdor tepasida orqamacha turgan bo'l. Ana kimdir keladi-da, xo'jayin olib keldim desa, yaxshi qo'y deydi. Nimani olib keldi u? Birorta kinodan diplomat ochilmaydi-da. Yana qizingizga ana bu mo'yishik sovchi sopdi desa, yo'qot u yalangoyoqni. Deydi keyin qiz dadam sizga bermayman ekan, o'g'ilni kambag'alligingiz uchun. Desa bola bilasizlar nima qiladi? Amerikaga ketib boradi. Ha? 1 yil yurib, qaytib kelib, oligarx bo'lib qaytib keladi-da. Qaynotasi zavodini sotib oladi-da. Ku holiga mayli qizim sizga deydi. Endi savol, ana Mo'shi Amerikaga vizani qanday oldi?